Manga qarang, qaynona qaynota bilan ishlash qiyin emasmi? Qiyin, to'g'rimi? Qiynalyapsizmi? Yo'q, amallayapman. O'zingiz kulsangiz ham ko'zingiz kulmayapti, ko'ryapman-u. Baxtli emasmisiz? Endichi? Kulyaptimi? Namchi uzuvlaringizni ko'z-ko'z qilasiz. Shuni oldimga yechib ketsangiz bo'lmaydimi ishlayotganimda? Aytsangiz o'zim yechib berardim. Manga qarang, siz haliyam ajrashmadingizmi eringiz bilan? Bir ajrashaman deb urush qiluvdinglar-ku. Nima bo'ldi? Ajrashmadinglarmi hali? Kechirasiz, nimaga man erim bilan ajrashishim kerak? O'ng qovog'im uchib qoldi shu gapingizga. Astag'firulloh. Manga qarang, chiroyli gaplar gapirib chiqasiz-ku, o'zingiz ham amal qilasizmi shu gaplaringizga? Faqat gapirib qo'yasizmi videolarda? Yo'q, o'zim amal qilmayman. Faqat aql ichaman. Shunaqa xotin bo'lsa.